Bilan biz qo'llashguncha menga ukam iksir bermasa bo'lmaydi. He, ketyapti-da, братан. Mana uyga ketyapman. Что если ты хочешь добиться успеха и стать крупным здесь, в нашем мире, Ya aleykam Turkiyadan keyin ana shunga iksir miksir deb o'rganib qo'yganda damlama demoqchi, bolalar, damlama. Ты хочешь разорвать контракт? Ну, нет, Bo'ldi, не совсем. Men Я to'xtang, hali boshlanmadi. который ты подписал для нашей фабрики. Yuring bu yoqqa. Для нашей флагчик бумажной фабрики. Quyosh boshlandi. Один год, конечно. Я должен Men qatib yotibman, uxlayapman. Men uxlaganingiz yo'q. Uxlayman men. Uxlavering. Keyin 10gacha sanab, keyin uxlaysiz. Для производства тоже, но все-таки E, с нашим новым заводом 10 uxlab, uxlab. Этого ты знаешь, да? Sizga Ey, tegmang, tegmang. Men o'shay. Uyga boray. Men chiqib kelay dedim. Nima, meni pastga tushirib yubormoqchi bo'ldingiz hozir mening kompyuterimga tegib? Ha? Nega ulgurmadingiz, a? Shunaqa men chaqqonchaman. Ey, Iltimos. Nima uyda turib yo'qolib qoldi. Endi qo'lni buzishingizga to'g'ri keladi yoki naryoqdan pastga chiqib, keyin qilishingizga to'g'ri keladi. Ha, sen demak o'shanaqa qilding a? Sen demak o'shanaqa qilding a? Tipa qilyapsiz, tipa qilish bormikan? Sen deding a? Bir marta imkonim qolib ketdi qiziqing deganingdan. Ha, давай, давай. Biz yetamiz Dapa qilishga. Bocha, Dapa qiling. Seni. Men pastga sakrab yubordimi? Bunaqa qilgan yo'q. Tipa qilish bormi mendan a? Сказали тебе, ты не думал о том, если швейная фабрика с нами. И Sizdan. мужика. Bo'lgani yo'q. O'zimi? Jonim 5-6 marta ketmas. Unaqada bu. Meni Mirniyda. Mirniyga jonim ketadi, boshqa ham bo'lmaydi. Men shu ang hech narsani bilmayman. Teleport qilish. Bo'ldi, qiling mana. Qilsangiz ham baribir ulgurmaysiz. Endi boshqa. Baribir tipa qilishni bilasizmi o'zi? Давай qil. Suvdan chiqib keyin qilaman. Yo'q, men suvdan chiqdim-da. Maza suvda yuribman. Deb bo'ydan pastdan, bo'ydan pastga. E bo'pti, bo'ldi. Bo'pti, obunachilar. Пока, пока. E, nimaga bir pastdanmi? Давай qo'ylang, aqliga yetam. Qo'l og'rib charchab ketdim. E, hozir men qulayotib turdim. Men qulayotganda charchamadingiz, endi charchab qoldingizmi? Video ketyapti-ku.